Pul deysan, pul deysan, birodar. Endi eshitib tur. Ikki ko'zingni o'yib berasan, Uhud tog'ida keladigan oltin beriladi. Rozimisan? Ikki qulog'ingni kesib olishadi, Tohoma tog'laridagi kumushlar seniki bo'ladi. Nima deysan? Tilingni berasan, soqov bo'lasan, ammo Zahro qasrlari seniki bo'ladi. Ko'nasanmi? Ikkita qo'lingni uzib berasan, istagan yoqut marjonlarni olasan. Bu taklifga nima deysan? Sen eng afzal, eng go'zal va eng komil ne'matlar ichidasan, ammo uni bilmaysan, ko'rmaysan. Bir olim bir shifoxonaga bordi. Ichki a'zolarni ko'chiradigan, jigar, buyrak, yurak shunga o'xshagan a'zolarni ko'chiradigan shifoxona. Kirdi, ana shu shifoxonaning xizmatlarini narxlarni qator ko'rib turib hayron qoldi. Buyrak almashtirishlik faloncha.